Bismillahirrahmanirrahim. Namozda arab tilidan boshqa tillar bilan duo qilishlik haqida so'rabdilar. Va bu hukm farz namoz, nafil namozida farqli bo'ladimi, yo'qmi? Aslida namoz ibodat va uni ichidagi lafzlar ham ibodat. Alloh subhanahu va taolo bizga arab tilini ibodat tili qilib bergan. Masalan, Qur'onul Karimni Alloh subhanahu va taolo arab tilida nozil qilgan bo'lsa, al-muta'abbad bi lafzihi deyiladi. Uni lafzi bilan ham ibodat qilinadi. Ya'ni shunchaki arab tilidagi lafzini o'qishlik ham ibodat. Agar uni boshqa tilga o'girilsa, u ma'no yo'qoladi. Faqat uni inson ma'nosidan tadabbur qilib ibrat olganigina qoladi. Ammo arab tilida o'qib arab tilida tadabbur qilsa, ham lafzini tilovat qilganlik ibodati bo'ladi, ham uning ma'nosini tadabbur qilganlik ibodati bo'ladi. Shuning uchun namozda ichidagi qolgan duolarni ham arab tilini tili qavushaydigan inson, arab tiliga tili keladigan inson arab tilidagisini yodlab olib, namozda arab tilida duo qilish kerak. Toki mana bu lafz bilan ham ibodatga aylansin va so'rayotgan ma'nosi bilan ham ibodatga aylansin. Ammo agar inson arab tilini o'rganishdan ojiz bo'lsa va arabcha duolarga tili kelmasa, mana bunda Alloh subhanahu va taolo biror jonni toqatdan tashqariga yuklamaydi. La yukallifullohu nafsan illa vus'aha. Alloh biror jonni toqatdan tashqariga yuklamaydi. Fattaqullohi mastata'tum degan. Qodir bo'lganlaringcha Allohga taqvo qilinglar degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Sizlarga nima neki buyurgan bo'lsam, qodir bo'lganlaringcha shuni qilaveringlar deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sajdada bizga duo qilishni buyurdilar. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid fa akthiru min ad-du'a fi as-sujud. Banda Rabbisiga yaqin bo'lgan eng yaqin vaqt sajda vaqti. Sajdada duoni ko'paytiringlar dedilar. Demak, mana shu buyruqni yuqoridagi hadisga binoan, fattaqulloha mastata'tum oyatiga binoan qodir bo'lganimizcha qilaveramiz. Arab tilida bilsak, arab tilida, bilmasak boshqa tilda qilaveramiz. Va yana Alloh subhanahu va taolo duo qilishni buyurdi. Ud'uni astajib lakum. Menga duo qilinglar, mustajob qilaman dedi. Bunda ham Alloh fattaqulloha mastata'tum qodir bo'lganlaringcha Allohdan taqvo qilaveringlar dedi. Duoni ham demak qodir bo'lgan tilimizda qilsak bo'laveradi. Yoki Alloh subhanahu va taolo duo haqida aytdi. Ajibu da'vata da'i iza da'an. Duo qiluvchi duo qilganda duosini ijobat qilaman dedi. Ajibu da'vata da'i iza da'an deganda duo qiluvchi, ya'ni qanaqa duo qiluvchi bo'lsa ham, oyatning zohirida da'vata da'i deganda har qanday duo qiluvchining duosini ijobat qilaman degani. Ibn Taymiyya rahimahulloh aytganlaridek, Alloh subhanahu va taolo jamiki lug'atlarni eshitadi. Jamiki maqsadlarni biladi. Agarchi insonning tili qimirlasa ham, qimirlamasa ham, insonning shivirlagan ovozidan ham maqsadini tushunadi. Faqat bu inson shunga qodir bo'lmasa, ya'ni arab tilida qilishga qodir bo'lmasa, o'shandagina mana shu boshqa tillarda qilishligi kerak. Namozda ham buni man qiladigan dalil yo'q. Yuqoridagi dalillar umumiyligi, inson xohlagan tilida duo qilishligi joizligi chiqadi. Va bunda farz namoz bilan nafil namozni ham shariat ajratmadi. Al-aslu ma thabata fil fardi yathbutu fil nafli va ma thabata fil nafli yathbutu fil fardi. Namoz borasida
fiqhda qoida bor. Aslida nafil namozida nima joiz bo'lsa, farzda ham o'sha joiz bo'ladi. Nafil namozida nima nojoiz bo'lsa, farzda ham o'sha nojoiz bo'ladi. Illa mastusniya bi dalil. Faqat dalil bilan mustasno bo'lgan narsalargina farqli bo'ladi. Bo'lmasa ham asli ikkalasida ham joiz bo'lgan ish joiz, ikkalasida ham nojoiz bo'lgan ish nojoiz deyiladi. Dalil bilan istisno bo'lgan narsalarki, masalan, naflni o'tirib o'qish joiz. Farzni esa turib o'qish kerak. Naflni qiblaga qaramasdan ham o'qish joiz. Inson yo'lda yurganda. Ammo farzni esa inson albatta qiblaga qarab o'qishligi kerak. Naflda inson ulovni ustida ham o'qish joiz. Farzda esa tushib o'qish kerak. Mana shunaqangi dalil bilan istisno qilingan narsalar bor. Ammo boshqalari esa asli ikkalasida ham farzda ham naflda ham bitta hukm bo'ladi. Mana bu namozda duo qilishlikda ham shariat ajratmadi, dalil yo'q. Farzda nojoiz, sunnatda joiz degan joy yo'q. Shuning uchun asli ikkalasida ham joiz bo'laveradi. Lekin baribir shunga qaramasdan inson yuqoridagi lafz bilan ham ibodat qilish uchun arab tilini o'rganishlik kerak. Keyin bu duolarni inson arab tilida bo'lsin yoki boshqa tilda bo'lsin, ma'sur duolarni lozim tutish kerak. Asarlarda kelgan duolarni lozim tutish kerak. Chunki duo ibodat. Inson buni o'z boshimchalik qilib, gohida duo qilaman deb o'ziga la'nat tilab qo'yishi mumkin. O'ziga bir balon so'rab olishi mumkin. Shuning uchun sunnatda vorid bo'lgan duolarga kifoyalansa, mana shu yaxshi bo'ladi. Buni sunnatda misoli kelgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir kishini ziyorat qildilar. Hayiga kasal edi. Hayiga ozib to'zib ketgan. Rasululloh uni holatiga qarab, "Sen nima biror narsa deb Allohga duo qilganmisan?" dedilar. Shunda hayiga inson aytdiki, "Na'am ya Rasululloh. Men duo qilardim. Allohim menga oxiratda qanday jazo bersang, shuni dunyoda yo'q berib qo'yavergin deb duo qilardim." Shunda Rasululloh aytdilarki, "Subhanalloh. Allohdan afiyat so'rasang bo'lmaydimi?" deganlar. "Lan tutiqahu. Allohning azobiga hech toqating yetmaydi agar azoblayman desa." Ya'ni Allohga qiyinmiki o'shani kechib yuborish, dunyodagi qilgan gunohlarimni jazosini dunyoda ber deyishligingga hojat yo'q. Alloh xohlasa kechirib ham yuboraveradi, dunyoda ham oxiratda ham jazo bermasdan. Mana bu hadisdan chiqayotgan inson gohida mana duo qilib o'z boshimchalik qilaman deb har xil duolar to'qiydi. Lekin o'ziga bir balon tilab olishi mumkin. Shuning uchun sunnatda vorid bo'lgan duolarga chekinilsa yaxshi bo'ladi, Alloh xolam. سوف نحيا هنا سوف يحل النغم